بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى حمد سنولر Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga salotu salomlar. U zotga ergashgan sahoba ikromlarga Alloh subhanahu va taoloning roziligi. Qiyomatga qadar shu manhajda ahli sunna val jamoaning aqidasi maslagida davom etgan musulmon ummatiga Allohning rahmati, najoti va mag'firati bo'lsin. Bugungi suhbatimiz birrul validayn, ya'ni ota-onaga yaxshilik qilish islom manhajda islom doirasida qanday bo'lishligi to'g'risida inshaalloh robbil alamin va hali qudrat suhbatlashamiz. Ota-ona insoniyatning yer yuzida dunyoga kelishligining dunyo sabablaridan biri hisoblanadi. Ota-onadan farzandlar dunyoga keladi. Islom ta'limotidan boshqa ta'limotlar ham ota-onalarga bo'ladigan munosabatlarni o'zlarining doiralarida hal qilishga urinishadi. Ota-onaga nima qilinsa yaxshilik-u, nima qilinsa ota-onaga nisbatan yomonlik bo'lishligini o'z falsafalaridan, o'z e'tiqodlaridan, tushunchalaridan kelib chiqib o'rtaga qo'yishadi. Barcha falsafalarni, barcha tushuncha, barcha tuzumlarning tushunchalarini yig'ib kelib o'rtaga qo'yib, mezon sifatida solishtirib ko'rilsa, islom ta'limoti yo'l ko'rsatganchalik ota-onaga yaxshilik qilishlik mezonini, ya'ni og'ir bosadigan mezon toshini topish mushkul va imkonsiz. Zotan islom dini ota-onaga yaxshilik qilishlik muhtavosini, yaxshilik qilishlik mezonini ilohiy mezon sifatida o'rtaga qo'ygan. Odamlar o'zi o'ylab topib, to'qib chiqarib qo'ymagan. Bilaks Alloh subhanahu va taolo xossatan bu borada o'zining vahiysi orqali payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga oyatlar nozil qilgan va buni insoniy tushunchalardan yuqori saviyada buyruq ekanligini hayot davomida boshqa ta'limotlarga solishtirishlik mobaynida inson his qiladi, ko'radi, tan oladi va oxiri tan beradi. Islom ta'limoti o'rtaga qo'yganchalik ota-onaga hurmatni boshqa biror ta'limot o'rtaga qo'ymagan va qo'ya olmaydi ham. Alloh subhanahu va taolo oyati karimalarda bir necha o'rinlarda ota-onaga yaxshilik qilishlik haqidagi oyatlarni keltirgan, ya'ni nozil qilgan. Oyatlarni ajoyibotligi ota-onaga yaxshilik qilishlik mavzusi qayerda kelgan bo'lsa, undan bitta oldinda Alloh subhanahu va taolo o'ziga shirk keltirmaslik yoki faqatgina o'ziga ibodat qilishlik mavzusini ham yonma-yon keltirgan. Mana Baqara surasida 83-oyatda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'ud billahi minash shaytonir rojim. Wa iz akhadna mithaqa bani Isroila la ta'buduna illalloha wa bil validayni ihsana. Alloh taolo aytadiki, biz Bani Isroildan misoq, va'da oldik. Ulardan bir va'dani oldik. U qanday va'da desa, la ta'buduna illalloh, faqat va faqat Allohgagina ibodat qilasizlar. Va bil validayni ihsana, va ota-onalaringizga yaxshilik qilasizlar. Bu oyat mana Allohgagina ibodat qilishlikning yonidagi atf qo'shimcha gap ota-onaga yaxshilik qilishlik mavzusi bilan yonma-yon zikr qilinyapti. Boshqa bir oyat Niso surasi 36-oyatda Alloh taolo aytadiki: "Va'budulloha va la tushriku bihi shay'a va bil validayni ihsana." Allohgagina ibodat qilinglar va unga biror narsani shirk qo'shmanglar va bil validayni ihsana. Bu gapni orqasidan ota-onaga yaxshilik qilinglar. Bir tabarru, ya'ni bir niyam kalimasiga to'xtalamiz. Xo'p, Niso surasini demak aytdik. Undan keyin An'om surasida. Qul ta'alu
أَتْلُ مَا حَرَّمَ رَبُّكُمْ عَلَيْكُمْ أَلَّا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Aytingi ey Muhammad alayhissalom, kelinglar, sizlarga Robbingiz nimani harom qilganligini tilovat qilib berayin, deb ayting. Sizlarga Allohdan boshqa Allohga shirk keltirishlik yoki Allohga shirk keltirmaslik biror narsani zarur, ya'ni shirk keltirishlik harom ekanligini zikr qilib, orqasidan vabil validayni ihsana, ota-onaga yaxshilik qilishlikni ham buyurgan degan ma'nodagi oyat. Bu oyatlarni ko'rsangiz, deyarli barchasida. Yana biz mavzu sifatida darslab boshlamoqchi bo'lgan oyatimiz Isro surasida Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana." Robbing deyapti Alloh subhanahu taolo oyat kalimada. Faqatgina unga ibodat qilishlikni hukm qildi. Qada hukm qildi, farz qildi, majburiyat qildi, zarurat qildi degan ma'nolarni beradi. Va qada robbuka, robbing qazo qildi, ya'ni hukm qildi, buyruq qildi, farz qildi. Alla ta'budu illa iyyahu. Ibodat qilinadigan zot faqat Alloh ekanligiga buyurdi. Faqat Allohgagina ibodat qilasizlar. Arab tilida la nafiya bilan istisno illo kelsa, bundan boshqa narsa bo'lishi mumkin emas degan ma'noni ifoda qiladi. Masalan, la ilaha illalloh ham xuddi shu. Allohdan boshqa iloh yo'q degani faqatgina Allohgagina ibodatga loyiq zot degan ma'noni bildiradi. Buni hasr deydi arablarda. Bu joyda ham xuddi shunday uslub bilan Alloh taolo aytayaptiki: "Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu." Robbing hukm qildi. Ibodat qilinadigan zot faqatgina udir. Unga ibodat qilasizlar Allohga. Va bil validayni ihsana, ota-onaga yaxshilik qilasizlar. Bu joyda ham mana ikkalasi, shirk keltirmaslik, faqat Allohgagina ibodat qilish, tavhid kalimasi islomning asosi sifatida kelgan tavhid vazifasining ortidan ota-onaga yaxshilik qilish kelyapti. Salaflardan bu oyatlarni o'rganib chiqib va xulosa sifatida aytishganki, Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo 3 ta narsani yonma-yon zikr qilgan. Bu Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan. U kishi aytadilarki, Alloh taolo Qur'oni Karimda 3 ta narsani bir-biriga juft sifatida zikr qilgan. Agar shu juftlardan birini qilib, ikkinchisini qilmasa, ikkalasini ham Alloh qabul qilmaydi degan gapni aytishgan. Bundan bittasi zakot bilan namoz. Qayerda zakotga buyruq kelgan bo'lsa, orqasidan namoz kelgan. Va atuz zakata va aqimus solata va atuz zakata kelgan. Ya'ni namozni qoyim qilinglar, zakotni ado qilinglar. Qur'oni Karimning qayerida namozga buyruq kelgan bo'lsa, ortidan albatta zakotni qoyim bilan ado qilishlik juft kelgan. Shuni aytadilarki salaflarimiz, kim namoz o'qisa-yu qodir bo'lib turib zakot bermasa, buning namozi ham zakotida ham demak muallaqlik bo'ladi. Qabul bo'lmasdan turadi, bir joyda turadi. Qachonki bu juftlik topilgandagina, ya'ni zakotga qodir, imkoniyati bor odam aytilyapti bitta. Bo'lgandagina o'sha jamiyatda o'sha insonni yaxshi amallari qabuliyatga uchraydi. Ikkinchisi shu: Allohga shirk keltirmaslik buyurilgandan keyin ota-onaga yaxshilik kelishlik juft kelgan Qur'oni Karimda. Mana biz 4 taga yaqin oyat o'qidik, 4-talasida ham shu. Allohgagina ibodat qilishlik, unga hech narsani shirk keltirmaslik buyrug'ining ortidan ota-onaga yaxshilik qilishlik zikr qilinyapti. Bu ham juftlik hisoblanadi. Agar deydi ulamolar, Allohga shirk keltirmayman desa-yu ota-onaga yaxshilik qilmasa, ota-onaga oq bo'ladigan bo'lsa, buning Allohgagina ibodat qilib shirk keltirmasligi buni o'sha halokatdan qutqarib qolmaydi. Gunohi kabiralar ichida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam gunohi kabiralarning kattalari ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir deganlar. Sizlarga kaboirlarning ham kattalarini aytib beraymi? Gunoh kabiralarning eng kattalarini zikr qilib beraymi deganlarida, bala ya Rasululloh deyishgan sahobalar. Ayting, bildiring deyishganda, ash-shirku billah va uququl validayn deganlar. Allohga shirk keltirish va ota-onaga oq bo'lishlik deganlar. Undan keyin sehr,
boshqa boshqa zikr gaplarni ham zikr qilganlar va shu joyda Allohga shirk keltirmaslikning yonida ota-onaga oq bo'lishlikni ham yonma-yon payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zikr qilganlar. Demak, bu juftlik bir odam Allohga ibodat qilyapman desa-yu ota-onasini norozi qilsa, uning ibodatida nuqson vujudga keladi. Demak, ota-onaga yaxshilik qilishlik bandaning tavhid aqidasi asosida bo'lishligi kerak. Allohgagina ibodat qiladigan insonlar, mana islom ta'limoti Allohga yolg'iz holda ibodat qilishlikni aqidasidagi odamlarga ihsonul validayni, ya'ni birrul validayni alohida yoniga qo'shyapti. Allohni tavhid bilan esladimi, ota-onaga yaxshilik qilishligini aytyapti. Alloh subhanahu taolo bandani asl yaratuvchi zot ekanligi uchun ungagina ibodat qilishga majbur bo'lganimizdek, dunyoga kelishligimizga sabab bo'lgan ota-onamiz bo'lganligi uchun ungagina yaxshilik qilishlikka biz majburmiz. Ya'ni yaxshilik qilishlik mavzulari o'rtaga qo'yilganda banda birlamchi qatorda birinchi ro'yxatning boshida ota-onasiga yaxshilik qilishi kerak bo'ladi. Shuning uchun ham Qur'oni Karim oyati karimalar bu ikki amaliyotni yonma-yon zikr qilyapti. Oyatning davomida Alloh taolo aytadiki: "Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin." Qachonki deydi Alloh taolo. Ota-onangdan ikkisi sening huzuringda yoki bittasi, ikkalasidan bittasi keksaygan paytida sening huzuringda san uni topsang, fala taqul lahuma uffin. U ota-onangga uff demagin deydi. Uff bu ismi fe'l deyiladi. O'zi amr sig'asida uff deb aytiladi. Ma'nosi azdajir degan. Azdajiru yoki to'ydim degan ma'noni bildiradi. O'zbekchaga to'ydim, jonga tegdi degan ma'nolarni bildiradi. Alloh subhanahu taolo ota-onangga uff demagin deyapti. Mana shu joyda Qur'oni Karimni ma'nolarini bilish uchun inson oyatlarning dalolatini bilish kerak. Oyat nimaga dalolat qilyapti? Ya'ni arab qoidasida dalolatun nas degan alohida mavzu bor. Ya'ni matnning qaysi ma'noga dalolat qilayotganligini bilish ilmi bor. Agar bu ilmni bilmasa, odamlar bu ilmdan bexabar bo'lsa, demak, bu kalimaning ostidan ko'zlanayotgan maqsadlarni tepaga chiqarib ololmaydi. Xo'p, bu joyda dalolatun nas, matn nimaga dalolat qilyapti desa, ota-onaning ko'nglini og'ritishi mumkin bo'lgan eng oddiy kalima uf. Uf kalimasidan pastida boshqa ota-onaga xafa qiladigan, ota-onaga nisbatan zajir kalimasi yo'q. O'sha eng past kalimani, uf kalimasiniki Alloh subhanahu va taolo bandaga, ota-onaga nisbatan man qilib qo'yyaptimi? Undan yuqoridagi barcha narsa va qadra avlo ota-onaga nisbatan qarshi harom ekanligini bildiradi. Mana shu dalolatun nas deydi. Dalolatun nas matnning dalolati kalimaning ayniga yoki undan yuqoridagilarga dalolat qiladi. Undan pastga dalolat qilmaydi. Ya'ni undan pastda yo'q, ufdan pastda boshqa kalima yo'q ota-onani xafa qiladigan. Hasan al-Basri rahimahulloh taolo aytadilarki, "Law kana hunaka shay'un min al-uquq aqalla min uffin laharramahullohu ta'ala." Agar ota-onaning ko'ngliga tegadigan, ota-onani xafa qiladigan uf kalimasidan pastroqda yana nimadir bo'lganda, Alloh taolo uni ham zikr qilardi. Uf kalimasi eng oddiy kalimaga o'xshagan kalima, lekin shu ufniki qaytardimi, undan yuqoridagi hamma ota-onaga zajir bo'ladigan, ota-onani xafa qiladigan kalimalarni baqadir Alloh qaytargan bo'ladi. Bu kalimani, bu ilmni bilmasa odamlar bu oyatdan nima chiqaradi? Ota-onaga uf demasang bo'ldi. Uni so'ksang bo'laveradi, ursang bo'laveradi, tashab ketsang bo'laveradi deyishi mumkin. Mana besunnat, behayolarning uslubiga ko'ra. Ularda shu ilm yo'q, shu usul yo'q.
Uf, nimaga uf zikr qilyapti desangiz, ha uf demagan degan xolos deydi. Yaqinda shu besunnatlarni Qozog'istonda bitta nusxasi, shunga o'xshagan bir nusxasi chiqibdi. Ibrohim nima degan? Ibrohim Alimi degani. U aytayaptiki, Alloh taolo cho'chqaning go'shtini harom qilgan, yog'ini harom qilmagan deyapti. Nimaga desa, hurrimat alaykumul maytatu vaddamu va lahmul khinzir degan deyapti. Ya'ni sizlarga o'limtik qon harom qilindi va cho'chqaning go'shti harom qilindi. Lahmul khinzir alohida lahm zikr qilinyapti. Deyapti. Shunday bo'lgandan keyin go'shti harom xolos, uni yog'ini yesa bo'laveradi deyapti. Mana mana shu besunnatlarni bir nusxasi u ham. Demak, ilmiy asos bo'lmasdan turib Qur'onni o'zidan man yo'l topaman degan odamning xatari. O'zini payg'ambarman deb e'lon qilgan hozir dovdirab yuribdi hozir. Qozog'istonning qayerida yashar ekan? Men misol keltiryapman. Demak, kalima dalolatun nas, ya'ni oyatning nimaga dalolat qilayotgani arab qoidasi asosida kelib chiqadi. Qattagi bir betahoratni, qattagi bir cho'chqaxo'rni yoki alkashni o'zini kallasidan chiqqan fikr bilan ma'no kelib chiqmaydi. Ma'no arab qoidasining ilmi asosida, arab fasohati, balog'ati asosida kelib chiqadi. Buni bilmagan odam Qur'ondan gapirishligi hatto qadimdan ulamolar aytganki, til bilmagan, ilm bilmagan odamning Qur'ondan gapirishligi ta'zirga loyiq, ya'ni uni jazolanadi, kaltaklanardi. Bugun unday holat yo'qligi uchun xohlagan xohlaganini gapiryapti. Mana biz oyat karimani o'zida shu mavzu doir bo'lgan uchun aytib ketyapmiz. Alloh taolo "Vala taqul lahumo uffin" deyapti. Ota-onaga uf demagin deyaptimi? Demak, ufdan yuqoridagi hamma narsani ota-onaga qarshi ishlatib gapirib bo'lmasligini keltirib chiqaradi. Mana islom ta'limotining qanday daqiq narsalarga e'tibor berganligi. Ya'ni ulamolar mana shu uf kalimasini o'zidan 80 xil, 90 xil ma'nolarni chiqarishgan. Vallohu a'lam, qiyomatga qadar bu ma'nolar to'xtamaydi. Ulamolar aytadiki, ota-ona keksayib qolsa, ota-ona keksayib qolgandan keyin ota-onaning ehtiyojlari, o'zi o'sha ehtiyojlarini ado qila olmay qolganligi uchun farzand unga qarayotgan paytida ota-onadan qandaydir noxush hid keladigan bo'lsa, o'sha hidga qarshi uf deyishi ham gunohlardan, huquqi validayn ota-onaga oq bo'lish sabablaridan biri ekanligi dalolat qiladi deyishgan. Daqiqligini e'tibor qilyapsizmi? Ota-onani xuddi farzand Allohga ibodat qilganlik doirasidagi saviyadagi amal sifatida ota-onaga yaxshilik qilishlik kerakligi dalolat qiladi bu kalimalar. Vala tanharhuma, orqasidan Alloh taolo ularga nisbatan jerkima. Tanharhuma, ularga nahr qilmagin, jerkib gapirmagin, ovozingni baland ko'tarmagin degan ma'nolarni Alloh taolo buyuryapti. Va qul lahuma qawlan karima, ota-onangga eng muloyim, eng yaxshi, eng chiroyli gaplarni topib gapirgin deyapti. Ilohiy ta'limot bo'lmasa bu gaplar, banda bunaqa gaplarni topa olmaydi. Insonning tabiatidan kelib chiqib, insoniy fitrat, insoniy tabiatdan kelib chiqib Alloh subhanahu va taolo bandani bilganligi uchun bularni buyuryapti. Zotan inson hurmat qozonmoqchi bo'lgan kitla, o'zi bir odamning oldida hurmat qozonmoqchi bo'lsa, o'sha odamga nisbatan eng muloyim, eng yaxshi, yoqtiradigan, eng chiroyli gapni qidirib gapirgisi keladi. Alloh taolo shu g'oyani, shu tabiatni, shu uslubni ota-onangga qil deyapti. Wala taqul lahumo uffin wala tanharhuma va qul lahumo qawlan karima deyapti. Uf demagin, unga zajr gapirmagin. Qanaqangi chiroyli gap topsang, buni topib ota-onangga gapirgin demoqda. Vaqfid lahuma janahadh-dhulli minar rahmati. Marhamat, mehribonlikdan bo'lgan xorlik qanotingni ularga pastlatgin. Va qur robbirhamhuma kama rabbayani saghira. Va ularga aytkinki, ya'ni sen o'zing duo qilib aytkinki, Robbim, bu ota-onamni o'zing rahmatingga olgin, kama robbayani saghira, men go'daklik chog'imda meni tarbiya qilganlaridek, menga mehribonlik qilganlaridek, sen bularga o'zing rahm qilgin deb duo qilishligini buyuryapti. Shu oyat karima, ikkita oyat o'zi. Isro surasi
23-24 oyat. İkita oyatda qiyomatga qadar ota-onaga qanday xizmat qilishlik, qanday ularning haqlarini ado qilishlik, qanday muomala qilishlik, qanday ularni ehtirom e'tibor qilishlik, qanday gaplarni gapirishlik va qanday duo qilishlikkacha o'rgatyapti. Bu g'oya, bu uslub bandaning e'tiboridan qochadigan uslub. Bu ilohiy uslub. Alloh subhanahu va taolodan nozil bo'lmaganda bunaqa gaplarni gapirish bandani qo'lidan kelmasdi. Yana bu qiziqligi, bu uslubni biror millat tanlamaydi. Hamma millatga tushaveradi. Haq subhanahu va taolo ota-onaga yaxshilik qilishning ikkita oyatda hal qilib qo'yibdi. Ya'ni boshqa oyatlar ham bor. Bu oyatni o'ziga agar kifoyalanaman desa, banda ota-onasining roziligini topadi va shu orqali dunyoda saodat, oxiratda jannatni topadi. Demak, oxiridagi duo ham ota-onaga yaxshilik qilishning bir uslublaridan biri ekan. Imom Buxoriy Adabul Mufratda keltiradilar, Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni hikoyalari bor. U kishi bir uyda yasharkanlar, uylarining yonida boshqa bir hujrachada onalari turar ekanlar. Har kuni ertalab turar ekanlarida, uydan chiqib ketayotgan paytlarida, bomdodga chiqib ketayotgan bo'lsalar, onalarining eshigini oldiga kelib aytarkanlarki, "Assalomu alayki ya ummata va rahmatullohi va barakatuh" derkanlar. Eshigini oldiga kelib, "Ey onajonim, sizga Allohning salomi, rahmati va barakoti bo'lsin" derkan. Bu gapni eshitgan ona ichkaridan turib, "Va alayka ya bunay, ey o'g'ilcham, menga aytgan gaplaring senga ham bo'lsin" derkanlar. Yana Abu Hurayra aytarkanlarki, "Rahimakillahu kama rabbaytani rabbay rabbayatni rabbaytani sagira. Allohning rahmati bo'lsin sizga, xuddi yoshligimda meni yaxshi tarbiya qilganingizdek" derkan. Ona unga qarab, "Rahimakalloh kama barartani kabira. Senga ham Allohning rahmati bo'lsin, keksaygan paytimda juda menga mehribonlik qilganing uchun" derkanlar. Yuqoridagi oyati karimaning amaldagi tatbiqi sahobalardagi holati. Alloh subhanahu va taolo bu buyruqni musulmonlarga, musulmon ota-onasiga nisbatan buyurgandan keyin insonlarning ichida shunaqa holatlar borki, jamiyat shunaqa vaziyatlardan xoli bo'lmaydi. Ba'zilarda savol tug'ilishi mumkin. Ota-onasi dinda, boshqa dinda bo'lsa-chi? Ota-ona musulmon bo'lmasa-chi? Unga qanday muomala qilish kerak? Uni tashlab ketish kerakmi? Unga zajr qilish kerakmi? Uf demak degan kalimalar ham bunga tegishlimi? Ularni haqqiga duo qilsak bo'ladimi degan tabiiy ravishda savollar tug'iladi. Bu savollarga javoban Alloh subhanahu va taolo Luqmon surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amayni anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون صدق الله العظيم. الله تعالى buyuryaptiki, biz insonga ota onasiga yaxshilik qilishlikni vasiyat qildik. Ota onasini vasiyat qildik. Onasi uni og'ir ustiga og'ir, ya'ni homila holatda ko'tarib yurdi. Uning homilasi va homiladan chiqarishi, sutdan chiqarish ma'nosi ham bor albatta, 2 yilga suradi. Allohga shirk keltirmang. Ya'ni menga shirk keltirmang deydi Alloh taolo. Vali validayka anishkurli, menga shukr qiling. Vali anishkurli vali validayk va ota-onangizga shukr qiling. Ilayyal masir, oxiri menga qaytib kelasiz. Qaytib keladigan joyingiz mengadir deyapti. Mana bu oyat karimada ham shukr qilishlik, ne'matga ne'mat atosi uchun shukr amalini bajarishlik
Allohga shukr keltirishlik bilan, Allohga shukr hamd aytishlik bilan birga ota-onaga shukr qilishlikni yonma-yon Alloh taolo zikr qilyapti. Endi davomida va in jahadaka ala an tushrika bi. Agar ota-onang menga shirk keltirishinga seni majburlasa, ma laysa laka bihi ilm. Sen uni bilmasang, ya'ni ilmsizlarcha, fala tuti'huma. Ota-onaga shirk mavzusida itoat qilmagin. Deb orqasidan va sohibhuma fid dunya ma'rufa. Dunyoda unga yaxshilik qilavergin. Dunyoda unga yaxshi holatda sohib bo'lavergin. Wattabi' sabila man anaba ilay. Menga inobat qilganning yo'liga tobi bo'lgin. Summa ilayya marji'ukum. Oxirida menga qaytib kelasizlar. Qaytadigan joylar menga fa unabbiukum bima kuntum ta'malun. Sizlar qilgan amallarning nima ekanligini sizlarga men o'zim bayon qilib beraman deydi. Bu oyatning umumiy xulosasi shu. Bu oyat Sa'id ibn Malik radhiyallohu anhu bilan onalari o'rtasidagi hodisa sababidan nozil bo'lgan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo mushrik bo'lgan, dinsiz musulmon bo'lmagan ota-onaga ham dunyoda yaxshilik qilaverishlikka buyuryapti. Faqat Allohga isyon keltirish mumkin bo'lgan narsada maxluqqa itoat yo'qligini alohida qayd qilyapti. Bu qaydning ortidan esa dunyoda ota-onangga yaxshilik qilaverging demoqda. Qissa Sa'id ibn Malik radhiyallohu anhu ning qissalari edi. U zot aytadilarki, shu oyatlar va in jahadaka deb boshlanadigan oyat men haqimda nozil bo'lgan deganlar. Bu kishi Makkada qavmlari, qabilalari ichida onalariga yaxshilik qilishlikda zarbul masal inson bo'lganlar. Odamlar ota-onasiga yaxshilik qiladigan bolani ko'rib qolsa, "Sen Sa'adga o'xsharkansan" deydigan darajada misol keltiradigan zot bo'lganlar. O'zlari aytadilarki, "Onamga yaxshilik qilishlikda meni singari odam bo'lmagan" deganlar. "Musulmon bo'ldim" deydilar. Musulmon bo'lganlarini eshitgan ona jahl qildi. "Ey Sa'ad" dedi. "Nimaga olihalarimizni butlarimizni tashab Muhammadni xudosiga iymon keltiryapsan. Sen agar Muhammadga kofir bo'lmasang, men seni sharmangdan chiqaraman" deydi. Va issiq jaziramada ko'chaga o'tirib olib, "Hech narsa yemayman, hech narsa ichmayman, hech qanday soyaga o'tmayman. Sen Sa'd o'g'lim, musulmonchiligidan qaytmasang, shu joyda shu holda o'laman. Sen ota-onasiga yomonlik qilgan" degan ta'nani ostida qolasan" deydi. Sa'd ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilarki, "Birinchi kun onam shunday o'tirdi" deydilar. "Hech narsa yemadi, hech narsa ichmadi. Ikkinchi kun o'tdi. Sal o'zi zaiflashib, kuchsizlashganda oldiga bordimki, onamning quloqiga qarab, "Ey ona, senga nisbatan hurmatimni juda yaxshi bilasan. Lekin agar senda hozir 100 ta jon bo'lsa, har bitta joning chiqib, yana qaytadan jon kirib, yana joning chiqsa ham men dinimdan qayta olmayman. Xohlasang ovqat yegin, xohlasang o'tiravergin" dedim deydilar. Shunda Sa'dning onalari bu gapdan keyin Sa'dning shijoati, iymondagi saboti, uning tog'dek siljimas iymoniga yengildilar va ovqat yeyishga, suv ichishga o'tdilar. Va shu oyat o'sha kunlari mening nomimda nozil bo'ldi deydilar. Hadis shariflar Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan Imom Buxoriy va Muslimda, shuningdek Mishkat masobihda ham kelgan hadislardan biri Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning rivoyatlari bor. U zot aytadilarki, "Sa'altun Nabiyya sallallohu alayhi vasallam ayyul a'mal ahabbu ilalloh" dedilar. Men Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan so'radim, amallar ichida eng mahbubi qaysi amal? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, "As-solatu li vaqtiha" dedilar. O'z vaqtida o'qilgan namoz. Qultu summa ayyu, undan keyin qaysi amal deganda, birrul validayn dedilar. Ota-onaga yaxshilik qilish. Qultu summa ayyu, ana undan keyin nima deganda, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Al jihadu fi sabilillah" dedilar. Alloh yo'lida jihad qilishlik dedilar. Qala Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, "Haddathani bihinna ولو استزدته لزادني" Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shu uchta narsani aytib berdilar, yana so'raganimda yana aytib ketaverardilar dedilar. Bu hadis sharifda amallar ichida eng yaxshi amal qaysi deganda namozni zikr qilib, namozga, ya'ni Allohgagina ibodat qilinadigan
amal bu. Namoz o'qiydigan odamning muvahhid ekanligida gap yo'q. 5 vaqt namoz o'qiydigan odam faqat Allohgagina ibodat qiladiganlar safidagi inson hisoblanadi. Shu namozni eng yaxshi amal deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam zikr qilib, ortidan undan keyin deganda birrul validayn deyaptilar. Ota-onaga yaxshilik qilishlik. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari oyati karimalarning ayni muvofiqi bo'ladi. Ba'zi suhbatlarda aytganmiz, hadis shariflar Qur'on Karimga nisbatan 3 xil yo'lda munosabat bo'ladi. Munosabatda bog'lanadi. Birinchisi, Qur'oni Karim nima degan bo'lsa, shuni tasdiqlaydi. Qur'oni Karim nima degan bo'lsa, shuni tasdiqlaydi. Ikkinchisi, Qur'oni Karimda banda zihniyatida tushunarsiz bo'lib qolgan fikrlarni hadis sharif ochiqlab beradi, bayon qilib beradi. Uchinchisi, Qur'oni Karim indamagan narsalarda hukm yuritadi. Hadis shariflarning munosabati Qur'onga nisbatan bog'liqlik jihati 3 ta jihatdan. 4-chi jihat deb aytishgan, bunga ixtilof qilishgan. 4-chisi nasx mansux masalasiga hadis shariflar ham ba'zi narsalarni Qur'onga nisbatan nasx qiladi deyishgan, bunda ixtilof bor. Jumhur ittifoq qilgan narsa 3 ta. Shulardan bu hadis Qur'oni Karimda kelgan oyatlarni aynini tasdiqlayapti. Alloh taolo Allohgagina ibodat qilishni buyurib, ota-onaga yaxshilik qilishni buyurgandek, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam eng yaxshi amal namoz deb ortidan ota-onaga yaxshilik qilish deyaptilar. Undan keyin jihodni gapiryaptilar. Ya'ni Alloh yo'lida jihod. Jihod kalimasiga ham avvalo to'xtalganmiz. Ba'zi odamlar jihod deganda faqatgina qurol ko'tarib jang qilishni tushunib qolishgan. U jihod kalimalarining ichidagi ma'lum bir yo'nalish xolos. Lekin jihod keng ma'noda. Musulmon inson Allohning roziligini topish yo'lidagi har qanday amali jihod hisoblanadi. Ota-onaga yaxshilik qilish bobida sal keyinroq to'xtalamiz inshaalloh. Ota-onaga yaxshilik qilishlik jihoddan ustun turishligiga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ishora qilyaptilar. Chunki deydilar ulamolar, nima uchun jihoddan oldin ota-onaga yaxshilik qilishni gapirdi payg'ambar alayhi vasallam? Chunki ota-onaga yaxshilik qilishlik farzi ayin hisoblanadi. Har bir inson o'zi qilish kerak. Uning noyibi, o'rinbosari yo'q. Farzand o'z ota-onasiga yaxshilik qilishlikda boshqa o'rinbosari yo'q. U yaxshilik qilmasa boshqa odam kelib yaxshilik qila olmaydi. Ya'ni ota-onaga farzand bo'la olmaydi boshqa odam. Lekin jihod kalimalari, jihod kalimasiga doir bo'lgan amallar, ilm olish, xalqqa yordam berish, ta'lim berish, shu bilan birga dushman bostirib keladigan bo'lsa, dushmanga qarshi jangga chiqish, bu kalimalarning barchasi farzi kifoya hisoblanadi. Ma'lum bir jamoat uni hal qilsa, qolganlardan soqit bo'ladi. Shuning uchun ham ota-onaga yaxshilik qilishlik misoqi, ota-onaga yaxshilik qilishlik vazifasi jihoddan ustun turadi. Mana Buxoriy Muslim rivoyat qilgan hadislardan biri ekan bu. Yana Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilishgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir kishi keldi. Ya Rasululloh, man ahaqqun nas bi husni sahabati. Ey Allohning rasuli, go'zal suhbat qilishligimga, go'zal sohib bo'lishligimga odamlar ichida eng haqli odam kim dedi. Payg'ambar alayhisalom ummak dedilar. Ummuk dedilar, onang dedilar. Summa man, undan keyin kim bu maqomga tegishlik? Ummuk dedilar, onang dedilar. Undan keyin kim deganda yana onang dedilar. Undan keyin kim deganda keyin otang dedilar. Boshqa bir rivoyatda bu uchalasini o'rtasiga so'ngrasi bo'lmasdan kelgan ekan. Ummuk, summa ummuk, summa ummuk, summa abak. Yoki bitta nasb o'qisagan bo'ladi. Agar ihson ma'nosida, sohib ma'nosida yoki maf'ul ma'nosida ummak, summa ummak, summa ummak, summa abak degan ekanlar. Summa adnaka adnak degan ekanlar keyin davomida. Onangga, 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 keyin otangga, undan keyin shu yaqindan, shundan keyingi odamlarga yaxshilik qilishlikka haqli odamlar degan ekanlar. Ba'zi ahli ilmlar aytishgan ekanki, ona ona otadan ko'ra 3 bor yaxshilikka haqlidir. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 3 bora bu narsani ta'kidlayaptilar.
Nima uchun bunaqa desa, chunki onaning 3 narsada otadan ko'ra ustun tomoni bor farzandga nisbatan. Farzandga o'zining xizmatini o'tkazib qo'ygan, bo'yniga qarz qilib ilib qo'ygan 3 ta narsasi bor onani. Otadan ko'ra. U nima desa, birinchi og'ir homila holda ko'tarib yurganligi. Ikkinchisi farzand tug'ilayotgan paytidagi alamni bo'yniga olganligi. To'rtinchisi kechalari bedor bo'lib emizib uni katta qilganligi. Mana shu 3 ta vazifada ona otadan ko'ra ustun turadi ekan. Ota-onaga xizmat qilishlik bandaning, farzandning jannatga kiradigan eshigi hisoblanadi. Bu islomning ta'limotlaridan kelgan ta'limot. Abu Umama radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Bir kishi kelib, "Ya Rasululloh, ma haqqul validayni ala waladihima?" dedi. Ya'ni ota-onaning farzandining zimmasida, bo'ynida qanaqa haqlari bor deb so'radi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam, "Huma jannatuk va naruk" dedilar. Ota-onang jannating va do'zaxing dedilar. Ya'ni bu gapdan kelib chiqadiki, ota-ona orqali jannatga kirib ketadi odam. Unga qilgan xizmati, yaxshiligi, munosabati, ehtiromi orqali jannatga kirishi mumkin. Yoki ota-onaga oq bo'lish orqali jahannamga ketishi mumkin. Shuni ishora qildilar. Buni Ibn Moja rivoyat qilgan ekanlar. Abdullah ibn Umar radhiyallohu ta'ala anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytilarki, "Ridallohi fi ridal validayn va saxatullohi fi saxatil validayn." Rasululloh aytilarki, Allohning roziligi otaning roziligidadir. Allohning g'azabi ota-onaning g'azabidadir dedilar. Ya'ni bizning o'zbek tilimizdagi o'zbek ajdodlarimiz qoldirgan maqollardan biri ota rozi, xudo rozi degan gapni hadisi bu. Bu hadisni Imom Hokim rivoyat qilgan, Bayhaqiy ham rivoyat qilgan ekanlar, Durrul Mansurda kelgan ekan. Imom Hokim hadisni sahih deganlar. Abu Darda radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Al-validu awsatu abwabil janna. Fahfaz zalika al-bab aw dayyihu." Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, otang, ya'ni ota jannat eshigining o'rtasidir. Jannat eshigining o'rtasidir. Xohla uni saqlab qol, xohla bu fursatdan bebahra qol degan ekanlar. Ya'ni ota borki otaga xizmat qilish, ona borki onaga xizmat qilish orqali inson jannatni qo'lga kiritishligi aniq bo'lgan ishlardan ekan. Nafil hajlar, nafil umralarga ko'p shoshilamiz. Tezroq borib haj qilib kelsak, tezroq borib umra qilib kelsak, haj qilib kelgan odamlar ham yana umraga borgisi, yana hajga borgisi kelaveradi. Shu borib mashaqqat qilib, pul sarflab, qiynalib, o'sha ajr savob qabul bo'ldi, bo'lmadi, u ham shubhalik. Shu vaziyatlarga tushib, shuncha ajrni olaman deydigan odamlarga xushxabar bor ekan. Bu xushxabarni Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilyaptilar. Payg'ambar alayhisalom aytgan ekanlarki, "Ma min waladin barrin yanzuru ila walidayhi nazrata rahmatin illa kataballohu lahu bi kulli nazratin hajjatan mabruratan." قالوا وان نظر في يوم 100 في يوم 100 مره قال الله اكبر واطيب. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, ota onasiga yaxshilik qiladigan biror bola, farzand ota onasiga mehr ko'zi bilan bir marta tikilsa, Alloh taolo o'shaning bir marta mehr ko'zi bilan tikilganiga qabul bo'lgan hajning savobini beradi degan ekanlar. Shunda sahobalar so'rashgan ekan, "Ey Allohning rasuli, bir kunda ota-onasiga 100 marta tikilsa, 100 marta haj savobini beradimi?" deganda payg'ambar alayhisalom, "Allohu akbar va atyab" degan ekanlar. Alloh
savob berishlikda ulug' zot va pokiza zot. Ya'ni Allohning savobi to'xtab qolmaydi, tugab qolmaydi. Bir marta ota-onangizga tikilib, haj qabul haji savobini olasiz. Odamlar amallarning tarozusini qaysi amal savobga loyiqroq ekanligini ajratib olishliklarimiz kerak. Ilm asosida, bayon asosida. Shunday ilmiy asoslar borki, ota-onangizga bir marta tikilib, haj qabul hajning savobini olar ekansiz. Shunday johil insonlar borki, million-million pulni saflab, qandaydir fosiq odamlarga pora berib, pora orqali hajga boraman deb hajini ham rasvo qilib, umrasini ham rasvo qilib keladiganlar qancha. Shuning uchun biz farz hajlarimizni bajargandan keyin imkon qadar umra ibodatlarimizni qilishlikni savobini his qilganimizdan keyin ota-onaga yaxshilik qilishlik bulardan ko'ra muqaddam ekanligini ham yaxshi bilib qo'yishimiz kerak. Chunki ota-onaga bir marta mehr ko'zi bilan qarashlik, hatto kuniga 100 marta qarasangiz, 100 marta mabrur hajni, qabul bo'lgan hajning savobiga teng bo'lar ekan. Xo'p. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki: Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar, farzandinglar sizlarga yaxshilik qiladi degan ekanlar. Buni Imom Hokim rivoyat qilgan, sahih degan rivoyatlardan ota-onaga yaxshilik qilishlik bu xuddiki bir kun kelib insonga farzandidan o'shaning qaytishiga zamin ekan. Zotan inson solih bo'lsa, o'zi salohiyatli inson bo'lsa, u farzandidan unga yaxshilik kelishligiga xotirjam bo'laversin. Ota-onaga oq bo'lgan, ota-onasini g'azabini keltirgan, dunyoda norozi qilgan odam boshqa ishga harakat qo'ytirmasin. Xorlik uchun yetadi u. Shu hadislar shunga dalolat qiladi. Bir inson dunyoda baxtli bo'laman, birovga muhtoj bo'lmayman, sog'-salomat yuraman, obro'-e'tiborda, bir ibodatlarda pokiza hayot kechiraman desa, ota-onasiga yaxshilik qilib qo'ysin. Keyin boshqa ishlarga juda qattiq urinish shart emas. O'zining har qanaqa ishi o'nglanib yaxshi bo'lib ketaveradi. Lekin bir inson ota-onasiga yomonlik qilgan bo'lsa, ota-onasini g'azabini keltirgan bo'lsa, uni xorlagan, oq bo'lishiga sabab bo'lgan, urgan, boshqa narsa qilgan bo'lsa, bu odam boshqa narsaga harakat qo'ytirmasin. Dunyoda xor bo'lishi aniq uni. Dunyoni o'zida xor bo'lishligi aniq. Yana inson duo olishligi duosini olib shu duosidan baraka topaman degan shaxslarni qidirmoqchi bo'lsa, ilk avvalo ota-onasidan duo olsin. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar: "Talasu du'awatin mustajabatin la shakka fihinna." Uchta duo bor, shak shubhasiz ijobat bo'ladi. Shak shubha yo'q unda. Uchta duo bor, shak shubhasiz ijobat bo'ladi. Birinchisi da'vatul valid va da'vatul musafir va da'vatul mazlum. Otaning duosi, musofirning duosi, mazlumning duosi. Bu uchta duo, duoni ma'nosi qo'lni ko'tarib haqqingizga qofiyali gaplarni gapirish shart emas. Qalbidan o'tkazib, o'g'lim baraka topsin, o'g'limdan roziman deb ota qalbidan bir farzandiga nisbatan yaxshiligini tilab, chin ko'ngildan rozi bo'lib qo'yadigan bo'lsa, o'sha otaning farzandiga nisbatan duosi shak shubhasiz ijobat. Hayotimizda ko'p uchraydi, yaxshi-yaxshi insonlarning farzandlari noqobil bo'lib qoladi ba'zi o'rinlarda. O'shunaqa paytda ota har joyga yugurib yuradi, nima qilishi bilmaydi. Qandaydir bir imtihon bo'ladi unga yo boshqa bo'ladi. Mana bu hadisni Abu Dovud, Termiziy, Ibn Mujalar rivoyat qilgan hadis ekan. Shu hadisning dalolatiga ko'ra ota farzandining noqobil bo'lib qolganligidagi eng to'g'ri yechim tahajjudga turib Allohdan duo qilib farzandini hidoyatini so'rashlik ekan. Bundan kuchli iloj, bundan muloyim, bundan muvofiq, demak,
javob yo'q. Ya'ni otaning farzandining haqqiga qilgan duosi shubhasiz ijobat bo'ladi. Ota farzandining noqobil bo'lganligiga Alloh subhanahu va taologa istig'for etib duo aytishligi, duo qilishligi kerak ekan. Xo'p. Hali aytganimizdek, farzandning rizqi keng, hayoti farovon, birovga muhtoj bo'lmasligiga sabablardan biri ham ota-onaga yaxshilik ekanligini aytgandik. Buni hadis bor, Anas radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, kimni umri uzoq, rizqi keng bo'lishini xohlasa kim? Ota-onasiga yaxshilik qilsin va qarindoshlari bilan siyla rahim qilsin. Qarindoshlik aloqalarini bog'lasin degan ekanlar. Ota-onaga yaxshilik qilishlik va qarindosh urug'lar bilan aloqani bog'lashlik, yaxshi qilishlik insonning umrini uzoq, rizqini keng bo'lishligiga sabab bo'ladi ekan. Bu joyda bir aqidaga tegishli masalalar bor. Alloh taolo bir ajalni belgilagan bo'lsa, u ajal muddati kengayib kamaymaydi. U qadari ilohiyada aniq bo'ladi u. Lekin u qadarning qanday bo'lishligi to'g'risida bandada ma'lumot yo'q. Qadar ba'zi o'rinda ikki xil qadar bo'lishi mumkin. Misol uchun deylik, oldingizda bir piyola zahar turibdi. Inson o'sha zaharni ichsa, qadarga nisbatan o'ladi u. Ya'ni sabab dunyosida zahar ichgan odam aniq o'ladi. Lekin o'sha zaharni ichmasa yashaydi degan qadar ham bor. Bu ikkita qadardan qaysi biri bandaga muvofiqligini banda bilmaydi. Bandaga oyati karima, hadisi shariflarga ko'ra zaharni ichma degan buyruq bor. Zaharni ichmasang umring ko'proq bo'ladi degan ma'noda tushuniladi buni. Xuddi Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning muborak zabonlari orqali bizga ta'limot beryaptiki, ota-onaga yaxshilik qilish orqali umrining uzoq qadariga erishadi inson. Ota-onaga oq bo'lish, uni g'azabini keltirish, haqlarini ado qilmaslik xuddi piyoladagi zaharni ichish bilan teng. U orqali u halokatga uchraydi va dunyoda halokat qadariga ro'baro' bo'ladi. Insondagi juz'iy ixtiyor orqali bularni tanlash imkoniyatida bo'ladi. Bunga ham e'tibor berishlik kerak. Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. جاء رجل الى النبي صلى الله عليه وسلم bir kishi nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi va hijrat uchun bayat bermoqchi bo'ldi. Bayat qilaman ey Allohning rasuli, hijrat qilaman, hijrat uchun dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ga shu gapni gapirdi va aytdiki, lekin ota-onam uyda qoldilar yig'lab. Siz bilan hijrat qilib ketmoqchiman, lekin ota-onam yig'layaptilar, uyda qolishdi dedi. Shunda nabiy sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, irji' ilayha, ularni oldiga qayt va ularni xuddi yig'latganing kabi kuldir dedilar. Mana Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga hijrat qilishlik mavzusida ota-ona yig'lab qolsa Rasululloh ruxsat bermayaptilar. Ota-onangga bor, yordam qil deyaptilar. Buni Hokim Mustadrakda rivoyat qilgan va sahihul isnod degan sanadi sahih. Abu Dovud, Nasoiy, Ibn Mujalar rivoyat qilgan va Buxoriy ham Adabul Mufratda rivoyat qilgan bu hadisni. Demak, hatto hijrat mavzusi ro'baro' kelib qolgan paytida ham ota-onadan rozilik olish kerak bo'lyapti. Hadisning dalolati shu. Endi ota-onaga oq bo'lishlik to'g'risida ham bir qancha hadislar kelgan. Ota-onaga oq bo'lishning xatari to'g'risida. Uququl validayn minal kaba'ir degan alohida boblar qilgan ulamolarimiz, ota-onaga oq bo'lishlik kaboirlardan, katta gunohlardan hisoblanadi. Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhumodan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, al kaba'ir al ishroku billah va uququl validayn va qatlun nafs وَالْيَمِينُ الْغَمُوسِ dediler. Kabair günahlar Allah'a şirk keltiriş dediler.
orqasidan uququl validayn, uni orqasidan qatlun nafs dedilar, odam o'ldirish. Allohga shirk keltirish gunohi kabira ekanligini orqasidan ota-onaga oq bo'lishlikni gunohi kabira deyaptilar. Shirkdan keyin turibdi. Mushrik odam naqadar bir najas amal qilayotgan bo'lsa, naqadar bir jirkanch ish qilayotgan bo'lsa, ota-onaga oq bo'layotgan odam ham shu qadar jirkanch, shu qadar najas ish qilayotgan bo'ladi. Hatto bir odamni o'ldirish gunohidan ham ota-onaga oq bo'lishlik og'irroq hisoblanar ekan. Bir odamni o'ldirish qanaqa gunoh, qanaqangi og'ir jinoyat. Qur'oni Karimda abadiy jahannamga ketadi deydi nohaq odam o'ldirganni. Odam o'ldirishdan oldin ota-onaga oq bo'lishligini payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kabira gunohlardan deyaptilar. Bu hadisni Buxoriy rivoyat qilgan sahih o'zlarining sahihlarida. Abu Hurayradan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Rog'ima anfuhu, rog'ima anfuhu, rog'ima anfuhu" dedilar. Burni yerga ish qalsin, burni yerga ish qalsin, burni yerga ish qalsin dedilar. Shunda sahobalardan ba'zilari so'radi, "Man ya Rasululloh? Kim kimni burni yerga ish qalsin?" dedi. "Man adraka validayhi 'indal kibar ahadahuma aw kilahuma, thumma lam yadkhulil jannata." Kimda kim ota-onasini ikkisini yoki bittasini keksaygan paytida o'zining huzurida topsa-yu jannatga kira olmasa, burni yerga ish qalsin dedilar. Buni Imom Muslim rivoyat qilgan ekan. Bu joyda burni yerga ish qalsin degan kalimaning ikkita ma'nosi bor. Bittasi to'g'ri ma'noda dunyoda xor bo'lsin ma'nosi bor. Ya'ni insonni eng aziz joylardan biri burni. Oyoq tagida yerda sudralib yerga tegadigan bo'lsa, bu xorlik bo'ladi. Xor bo'lsin, xor bo'lsin, xor bo'lsin degan ma'noni bildiradi. Rog'ima anfuhu. Ya'ni xor bo'pti degan ma'noni bildiradi. Kim desa, ota-onasini keksaygan paytida o'zining huzurida topib, ularning duosini olmasdan, roziligini olmasdan jannatga kira olmagan bo'lsa, bu odam xor bo'lsin degan ekanlar. Xo'p. Qiyomat kunida eng ashaddiy azoblanadigan kishilarni sinfi sanalgan. Ba'zi hadislar, ba'zi rivoyatlarni jamlab ulamolar qiyomat kunida eng qattiq azobga qoladigan toifa bor. O'sha toifani sanaganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu aytgan ekanlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday dedilar: "Inna ashaddan nasi azaban yawmal qiyama man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun aw qatala ahada walidayhi wal musawwiruna wa alimun lam yantafi' bi'ilmihi yoki lam yuntafa' bi'ilmihi." Qiyomat kunida ashaddiy azobda qoladigan inson payg'ambarni o'ldirgan inson. Payg'ambarni o'ldirgan inson eng qattiq azobga qoladigan inson. Yoki payg'ambar uni o'ldirgan inson. Payg'ambar kimnidir o'ldirgan bo'lsa, o'sha o'lgan odam qiyomatda eng og'ir azobda qoladigan odam. Chunki insonlar ichida mehr, muhabbatga eng to'la insonlar payg'ambarlar. Payg'ambarniki shu o'ziga nisbatan o'ldirishiga sabab bo'ladigan amalni qilganmi, bu juda ham razil inson bo'ladi. Shu odamni qiyomatda og'ir azob kutib turibdi. Tarixlarda ma'lum, Musa alayhissalom o'ldirgan bir odam bor, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'ldirgan bir mushrik bor hayotlarida va shunga o'xshagan holatlar bor. Ikkinchisi payg'ambar ni o'ldirgan. Ularga ham qattiq azob bo'ladi. Payg'ambarni o'ldirgan Bani Isroilda qancha bir zolim insonlar bor. Bularning barchasini og'ir azob kutib turibdi. Shu bilan birga ota-onasidan birini o'ldirgan odam ham qiyomat kunida ashaddiy azobning yonida turadi. Kutib turibdi ularni. Bular ota-onasini o'ldirib qo'ygan bo'lsa, bularga ahvoli og'ir. Azob naqd ularga. Illo ba'zi o'rinlarda
ota onaga yomonlik qilib ularni roziligini ololmay o'tib ketganlarga ham islom ta'limotida ba'zi ko'rsatmalar bor, ularga hozir kelib to'xtalamiz. Uchinchisi musavvirun, bir suratni qo'lda chizib shunga musavvirlik qilib, haykal qilib, shunga o'xshagan narsalarga ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tahdid qilgan ekanlar, bularni ham azob kutib turibdi. Yoki shunday bir olimki, uning ilmidan foyda yo'q. Odamlar foyda olmaydigan olimni ham qiyomatda og'ir azob kutyapti degan ekanlar. Buni Bayhaqiy Durrul Mansurda keltirgan ekanlar. Bu hadisni ham nima Shu'abda ham kelgan ekan. Yana dunyoda inson qilgan gunohlarni ichida shu dunyoni o'zida yo javobini oladigan gunohlar sirasiga ota-onaga oq bo'lish ham kiradi. Bir odam ota-onasiga oq bo'lsa, ota-onasining g'azabiga uchragan bo'lsa va bunga tavba qilmasa, dunyoni o'zida yo'q unga javob qaytib keladi. Kullu zunub yaghfirullohu minha ma sha'a illa uququl validayn fa innahu yu'ajjalu li sahibihi fil hayati qabla al mamat. Buni Bayhaqiy Shu'abul Iymonda keltirganlar, Mushkotda ham kelgan ekan. Abu Bakr radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan. Payg'ambar alayhissalom aytdilarki, har bitta gunohni Alloh taolo xohlasa kechirib oladi, xohlasa kechirmaydi. Ya'ni uni Allohning ixtiyorida. Lekin uququl validayn, ota-onaga oq bo'lishlik gunohini shu dunyoni o'zida yo'q, hali o'lim kelmasdan Alloh taolo javobini beradi. Ota-onasini norozi qilgan odamlar shoshilish kerak. Tezda buni yo'lini topish kerak. Bo'lmasa dunyoda yo ularni azob kutib turibdi, oxiratdagisi naqd u. Undan xotirjam bo'lsin, unga borishadi. Lekin dunyoni o'zida yo ularni xorlik kutib turibdi. Shuning uchun ota-onasiga yomonlik qilgan odamlar tezda iloj topishlik kerak, yo'l topishlik kerak. Yo'l bormi? Bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ota-onasiga o'lgandan keyin ham, ota-ona dunyodan o'tib ketgandan keyin ham yaxshilik qila olishlik yo'llarini o'rgatganlar. Abu Usayd As-Sa'idi radhiyallohu ta'ala anhu aytadilar, bir kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldilarida o'tirgan edik. Shunda Bani Salamalik bir odam keldi. Aytdiki, ya Rasululloh, meni ota-onamga yaxshilik qilishimda biror narsa vafotlaridan keyin ham bir imkoniyatim bormi? Ota-onam o'tib ketdi, ularga haqqiga yana yaxshilik qilishga imkoniyatim bormi? Deganlarida Rasululloh aytdilarki, na'am. As-salatu alayhima dedilar. Haqlariga duo dedilar. Wal istighfar lahuma, ularni haqqiga istighfar aytish. Va ularni qila olmay ketgan yaxshi amallarini davom ettirishlik va qarindosh urug'lari bilan o'sha ota-onangiz aloqa qila olmay ketgan qarindosh urug'lari bilan aloqani tiklash va uning do'stlariga yaxshilik qilishlik dedilar. Mana to'rtta narsani sanayaptilar. Birinchisi, ota-onasi dunyoda o'sha farzanddan rozi bo'lmay o'tib ketgan bo'lsa, bu odam tez shoshilish kerak, ularning haqlariga duo qilishlik. O'z ulamolar bundan oldin hadislarni keltirib, farzand o'zi isloq bo'lish kerak deyishadi. Chunki bir inson duo qilib, duosi ijobat ota-onasiga yetib borishligi uchun o'zi salohiyatli odam bo'lish kerak. O'zi fosiq bo'lmaslik kerak, o'zi alkash bo'lmaslik kerak, o'zi ahli bid'at bo'lmaslik kerak, o'zi bir zolim odam bo'lmaslik kerak. O'zini isloq qilgandan keyin duosi ijobat bo'ladigan bir saviyaga kelsa, ota-onaga qilgan duosi yetib boradi. Duo uchun o'zini isloq qilish kerak, keyin duo qilish kerak, ota-onasini haqqiga istig'for aytish kerak, ya'ni gunohlarini kechirishini va ularga bergan va'dalari yoki ularga norozi qilgan ishlarini davomida o'rnini to'ldirish kerak yoki ularni haqlarida yaxshi amallarini davom ettirish kerak. Va qarindosh urug'lari bilan aloqani bog'lash kerak va do'stlariga yaxshilik qilish kerak. Ota-onaning o'tib ketgandan keyin ham do'stlari, yaxshi ko'rgan yaqinlariga borib muomalani yaxshilash kerak. Chunki ota-ona dunyodan o'tib ketsa, ularning nomi sekin-astalik bilan o'chib ketadi. Lekin farzand do'stlariga borib aloqani bog'lasa, bu falonchining o'g'li edi, Alloh rahmat qilsin deb eslaydi. Shu bilan ham ota-onaning zikri chirog'i yonadi. Zikri odamlar ichida tarqaladi va shu duo ham ota-onaning o'lgandan keyingi farzandidan oladigan yaxshiligi bo'ladi.
Abu Hurayradan rivoyat qilingan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Iza matal insan inqata'a amaluhu illa min thalas: sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin solihin yad'u lahu." Inson bolasi vafot topgandan keyin hamma amallari kesiladi, illa 3ta amal kesilmaydi. Inson o'tgandan keyin ham 3ta amal bor. Unga yetib borib turadi. Birinchisi joriy sadaqa qilgan bo'lsa. Sadaqa-i joriya deb insonlar foydalanadigan ishlarga aytiladi. Masalan, yo'l qurib qo'ygansiz, ko'prik qurib qo'ygansiz, bir bog' qilgansiz. Misol uchun shunga o'xshagan maktab, madrasa, masjid shunga o'xshagan amallarni qilgansiz, qattadir suv ochib qo'ygansiz. Bularning barchasidan kim foydalansa, o'tgan odamga shuni savobidan yetib boradi. Yoki foydalanadigan ilm, bitta ilmun yuntafa'u bihi kelyapti. Arab qoidasida nakra zikr qilinsa har qanday ilm hisoblanadi. Har qanday ilm, albatta aqida, fiqh, halol harom ilmlari muqaddam turadi, lekin bu ilm kalimasining nakra, ya'ni noaniq shaklda kelishligi, noaniq formada kelishligi hamma ilmni aytadi. Insoniyatga foydasi bor barcha ilm iymon egalariga o'lgandan keyin ham manfaat yetkazib turadi. Uchinchisi valadin solihin yad'u lahu. Farzandki solih farzand otasiga, ya'ni onasiga duo qiladigan bo'lsa, bu ham yetib boradi. Mana shu joydan farzandning duo qilsa ota-onasiga yetib borishligidagi sifat farzandning solih ekanligiga qaytlanyapti. Farzand solih bo'lish kerak. O'zi Allohni aytganini qilish kerak. Allohni aytganini qilib solih farzand bo'lsa, keyin uning duosi yetib boradi. Shuning uchun ham solih farzand 5 vaqt namozni o'qiganda Allohga ibodat qiladi. 5 vaqt namozning ortidan ota-onasini duo qilsa, ota-onasining haqqini o'tgandan keyin ado qilgan bo'ladi. Anas radiyallohu ta'ala anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Innal abda yamutu walidahu aw ahaduhuma wa innahu la'aqun fala yazal yad'u lahumo wa yastaghfiru lahumo hatta yaktubahu Allahu barran." Mana haliga aytgan mavzuyimizdagi hadis. Buni Imom Bayhaqiy Shu'abul Iymonda keltirgan, Mushkotda ham kelgan ekan hadis. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytibdilar, "Banda ota-onasiga oq bo'lgan, ota-onasini g'azabini keltirgan, ota-ona o'lib ketdi, dunyodan o'tib ketdi. Lekin bu banda nadomat qildi, afsus qildi, qilgan ishidan achindi o'ziga va o'zini isloq qildi-da, ota-onasining haqqiga istig'for qilib, duo qilib, har doim uni haqqida eslab duo qilib yurdi. Shunda Alloh taolo uni ota-onasiga yaxshilik qiladigan farzand deb yozadi deyapti. Mana mana shu hadis shariflardan oladigan o'rnagimiz shu. Ota-onasiga yaxshilik qilgan odam xotirjam bo'lsin, dunyoda saodat topadi, oxiratda jannat inshaalloh. Ota-onasining g'azabini keltirgan odam dunyoda xor bo'lib, oxiratda jahannam. Ota-onasini g'azabini keltirib qo'ygan odam ular o'tib ketgandan keyin ko'zi ochilib, endi nima qilaman desa, ota-onani haqqiga duo qilsin. O'zini isloq qilsin. Ibodatlarni mahkam bo'lsin. Ota-onasining haqqidagi yaxshiliklarga musobaqalashsin. Inshaalloh mana hadislarning dalolatiga ko'ra Alloh taolo uning yaxshiliklarini zoyi qilmaydi ekan. Va hokazo. Xullas. Ota-ona dunyodan o'tgandan keyin, masalan, onani o'rnini bosadigan kim bo'lishi mumkin degan savol tug'iladi. Masalan, bir kishining onasi o'tib ketdi, onasiga nisbatan yaxshilik qila olmadi, yoki yaxshilik qildi-yu, yana onasiga yaxshilik qilmoqchi. O'tib ketdi lekin. Nima qiladi desa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shu ma'noda bir odamga vasiyat qilgan ekanlar, ya'ni nasihat qilgan ekanlar. Bu odam kelib aytgan ekanki, "Inni asabtu zamban azima." Juda ham katta gunoh qilib qo'ydim Allohning rasuli. Menga tavba yo'li bormi, ko'rsating degan ekan. Shunda Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, "Onang bormi?" degan ekanlar. U yo'q, onam yo'q. Xolangchi degan ekanlar. Ha, xolam bor deganda, o'sha xolanga yaxshilik qil degan ekanlar. Buni Imom Termiziy rivoyat qilgan. Termiziy rivoyat qilgan hadis va bu hadisning dalolati shuki, inson bir katta bir gunohni qilgan bo'lsa, o'sha gunohdan tavba qilishlikning eng ma'qul yo'li onasiga yaxshilik qilish. Onasi bo'lmasa-chi desa, xolasiga yaxshilik qilish ekan. Xola onani o'rnida ekan.
Xullas, mana umumiy xulosa sifatida shu narsalarni ko'rdik. Yuqoridagi suhbatimizdan keltirib chiqaradigan xulosamiz shu. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karim orqali, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning vositalari orqali sunnat saniyaning ifodalariga ko'ra ota-onaga yaxshilik qilishlik ta'limoti ilohiy ta'limot ekan. Alloh taolo buyurgan ta'limot ekan. Farz ibodatlariga kiradigan ta'limot. Hattoki Alloh yo'lida jihod qilishlik amaliyotidan ustun turadigan ta'limot. Boshqa bir hadislarda ma'nosini aytaman, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelib, Allohning rasuli, siz bilan jihod qilmoqchiman deganda, bor ota-onang bo'lsa, ota-onang bilan bugun o'shalarning haqqida jihod qilgin, o'shalarning haqqida Allohning roziligini qidirgin deganlar. Va bu shirk, Allohga shirk keltirmaslikdan keyin zikr qilingan amallardan ekan. Buni mahkam ushlashimiz kerak. Va shu orqali biz o'zimizni, ahlimizni, farzandlarimizni yaxshilikka yo'llagan bo'lar ekanmiz. Ota-onasi o'tib ketganlar, ota-onasiga o'tib ketganlardan keyin ham sadaqat bilan, duo bilan, istig'for bilan yaxshiliklarni yetkazib turishlik imkoniyatlari bor ekan. Va hatto ota-onasini rozi qila olmay qolgan odamlar bo'lsa, ular ham ota-onasi o'tib ketgan taqdirda ham ularning haqqida o'zini isloq qilib duo qilishligi, ularning haqlarida istig'forda bo'lishligi o'sha yaxshiliklarni yaxshi inson sifatiga ko'tarilishiga sabab bo'ladi ekan. Alloh subhanahu va taoloni bu ta'limotlarga amal qilib borishimizda Haq taolo o'zi bizlarga yordamchi bo'lsin. Bu ta'limot xoh ishoning, xoh izlab ko'ring, islom ta'limotidan boshqa biror joyda bunchalik emas. Islom ta'limoti kabi mukammal emas. Islom ta'limoti singari balig' emas. Demak, bu ta'limot biz uchun yetarli. Ota-onamizga yaxshilik qilish, ularning haqlarida duoda bo'lish, ularning yaxshiliklarida bo'lishimiz bizni dunyoda saodatimiz va oxiratdagi albatta inshaalloh robbil alamin jannatga kirishimizga asos bo'ladi. Shu bilan bugungi suhbatimizni yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo aytgan gaplarimizga amal qilishimizni tavfiq bersin. Ota-onalarimizning tiriklarini, tanijonlarini sog', ibodatlarini maqbul, umrlarini uzoq qilsin. O'tib ketganlarini Alloh subhanahu va taolo o'z rahmatiga olgan bo'lsin. Ularning haqlaridagi duolarimizni Alloh taolo o'zi qabul qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va oxiri da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.